O'zbekiston maxfiy xizmatlari talabi bilan xalqaro qidiruvga berilgan namanganlik Shahobiddin Urinov Yevropa sudining qarori bilan shu oy boshida Aryol shahri hibsxonasidan ozod etildi. Qamoqdan chiqqandan keyin ozodlikka bergan birinchi intervyusida 30 yoshli Urinov rus qamoqxonalarida o'tkazgan 3 yillik umri haqida gapirib berdi. Jami 3,5 yil o'tirdim. Arlovskiy oblasin posyolka Narishkina 2-5 da o'tirdim. Boshqa millatdagi aytadi, borib advokat olib nima qilsang bo'lmaydimi deydi. Ha O'zbekistonda bizda nima yo'q, o'ynamaydi advokat. O'zbekistonga borish juda men uchun opasni, juda xavfli. O'zbekistondan boshqa hamma joyga borishga tayyorman, lekin O'zbekistonga bormayman. O'zbekistonda meni 159, 155, 244, 2. 159-ni bilaman. Bizni o'ldiradi u statiyadagi odamlarni. Yoshligida ko'zi ko'r bo'lib qolgan bolaga meni podelniy qilyapti. Ko'zi ko'r bola qandoq bir terrorist, u bolani terrorist deb nima qilishyapti. U bolani terrorist deb ayblashgan. Men o'sha terrorist bolani masjiddan uyiga 2 marta tashlab qo'yganman. Shu 2 marta ko'rishimga ham menga podelniy qilib qo'ygan. Hozir u bola O'zbekistonda Surog o'tayapti. Yordam tashkiloti rahbari Bahrom Hamroyevning ishonishicha, O'zbekistonda o'zgacha fikrlovchilarning soxta ayblovlar bilan qamalishi allaqachon odatiy holga aylanib bo'lgan. O'sha Shahobiddin Urinovga qochqin maqomini berish va uni 3-chi davlatga chiqarish bo'yicha hujjatlar tayyorlanmoqda deydi. O'zbekistonga berib yubormaslik, ya'ni Yevropa sudining qarori bor hamda Rossiya bosh prokurorini qarori bor. Ya'ni 2 qaror asosida hozir bunga vaqtinchalik qochqinlik maqomi beriladi.